Muratga sous beraylik, Muratga. Salfetka bervaring. Qani pirojkilarimiz tayyor bo'lyaptimi? Zavtrikka. Bu qanaqali bu? Kartoshkalimi? Buncha katta, nech pul ekan bu? Nech puldan? 3 mingdan. Buncha zo'r. Nechtasiga odam to'yadi buni? Sasiskalik pishma, ikkitasiga ham qo'yasiz, bemalol. Ikkitasiga bemalol to'yadi. Ko'rinib turibdi, juda katta ekan. Qarang. Nechida tayyor bo'ladi bu? Har kuni. Har kuni ertalab 8 gacha hammasi pishirib. Mijozlarimizga nima desak bo'ladi? 7da kelsa hammasi sveji tayyor bo'ladi, ha? Sveji tayyor. Aniq vaqti 7da, endi ishga shoshayotganlar, o'qishga, maktabga. Dastavkalari ham bormi, zavtriklar? Bundan tashqari nimalar bu yana? Bundan tashqari hamma narsa bor. Hot-dog, lavash, hamburger. Ya, именно завтракka. Zavtrikka shu Sasiskali Kanada pirojki-da, kartoshkali pirojki. Soschalar bilan sveji Qaynatilgan. Vo. Sveji bo'ladi. Bu grami necha grammdan ekan buni? Grami 70 grammdan. Grami 70 gram. Kartoshkasi-chi? Kartoshkasini o'sha o'zimizning anaqa O'lchov qoshiq. O'lchov qoshiqlarini qo'shiladilar. Juda barakali, zo'r qilar ekansizlar. 3000 ga arziydi. Kartoshkaga to'g'ri. Hozir ko'rsangizlar bo'ladi, bemalol. Ajoyib. Mijozlarimizga kelinglar, choy ichinglar, zavtrikka. Juda toza ishlar ekansizlar. Mo'ylari ham qandoq. Juda ajoyib. Kelibsizlar. Salom. Omad. Tozalash ishlarini boshlandi. Mana shu yerda nimadir bormi deyman. Shu daraxtni ekib qo'yaveramiz, quritib qo'yaveramiz. Qurt bormi deyman. Bunisi ham yaxshi o'sibdi. Bu ham yaxshi, bu ham, bunisi ham. Hozir mana shunisi yaxshi o'smabdi. Sababi nima ekan? Chegina yaxshi turibdi.